Rasuli akram alayhissalatu vassalomning muborak sochlari to'g'risida ham rivoyatlarda alohida ta'kidli gaplar kelgan. U kishini muborak sochlari deyiladi. Juda qattiq jingalak ham emas edi, juda bo'sh, yumshoq bo'lib osilib turadigan darajada ham sochmas edi. Balki ikkovini o'rtasida qalin va to'lqinga o'xshab turadi deyiladi. Soch qalin, o'ta jingalak ham emas, juda bo'sh ham, yumshoq ham emas, to'lqinga o'xshab turar edi. Ba'zi rivoyatlarda aytiladiki, Rasuli akram alayhissalatu vassalomning sochlari orqalarida quloqlarini yarmiga tushib turar edi. Ikkinchi rivoyatda quloqlarini yumshoq joyiga tushib turar edi. Uchinchi bir rivoyatda yelkalariga tushib turar edi deyilgan. Uzunligi, sochning uzunligi. Buni men o'sha kitobda ham sharh qilganimda shuni yozdim, boshqada ham. Bu endi o'sha sochlarini oldirganiga qarab, yangi oldirgan paytlarda bu yerda bo'lgan, quloqni yarimida, biroz o'sganda bu yerga tushgan, juda o'sganda yelkaga tushgan holatlari bo'ladi. Rasuli akram alayhissalatu vassalomning soch soqollarida moshkichirlik, ya'ni bir oz oqlari bor edi deyiladi. Bir oz oqi bor edi. Sochni moylab olsalar, oq yo'qolib qolar edi. Rasuli akram alayhissalatu vassalom ko'proq sochlarini moylab yurganlar. Zaytun bilan boshqa o'sha moylaydigan narsalar bilan moylaganda oq yo'qolib qolar ekan. Soch qurib, quruq bo'lib, ya'ni to'zib qolganda oqlari, tolalari ko'rinib chiqib turar ekan. Vafot etgan paytlarida ham oq uncha ko'paymagan edi deydilar. Sanasa bo'ladigan darajada oq bor edi, xolos. Rasuli akram alayhissalatu vassalomning muborak sochlari oldirilgan paytda sahobalar taqsimlab bo'lishib olganlari ko'p rivoyatlarda bor. Ayniqsa hajga borganlarida, hajda o'zi ibodat uchun soch oldiriladi-yu. Ana o'sha hajni soch oldirishini amalga oshirish uchun sartaroshlarni chaqirib o'tirganlarida sartarosh kelib boshlarini o'ng taraflarini olganlar. Undan oldin bir narsa aytaylik. Rasulullohning sochlari to'g'risida yana Rasululloh sochlarini tarash uslubini ikki xil qilganlar. Payg'ambar bo'lgan paytlarida shunday oldiga butun tushirib turib tarab yurganlar. Farq ochmaganlar. Nimaga deyilsa, o'sha paytda musulmonlar bilan mushriklarning o'rtasida har bir narsada tortishuv bor edi. Har bir narsada tortishuv, uni qanaqa qilamiz, buni qanaqa qilamiz, ular unaqa qilar ekan, biz buni qilamiz degan gap bor edi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlariga bir masalada Allohdan amr kelmasa, ahli kitoblarni qilganini qilardilar. Chunki ahli kitoblar, ya'ni Allohdan ularga ilohiy kitob tushgan qavmlar musulmonlarga, mushriklardan ko'ra yaqin. Chunki ularning ham kitobi bor, ularning ham payg'ambari bor, ular ham Allohga ishonadi. Mushriklar bunaqa emas. Shuning uchun o'sha paytda bir muddat dedilar, sochlarini oldiga tarab yurdilar. Keyin Allohning amri kelgandan keyin farq ochadigan bo'ldilar. O'rtadan bu yoqqa qilib tarashni yo'lga qo'ydilar. Endi nimaga qaytamiz yana? Haj paytida soch oldirishlariga. Soch oldiradigan payt kelganda chiqib o'tirdilar. Sartaroshlari kelib o'ng taraflarini sochini olganda Abu Talha radhiyallohu anhu ga berdilar. Sochlarini yarmini Abu Talha oldilar. Qolgan charp tarafini olganlarida keyin sahobalarga berdilar. Hamma taqsimlab bo'lib oldi. Ana shu soch tolalaridan hozirgacha musulmon o'lkalarida mo'min musulmonlar tarafidan e'zozlab, avaylab olib kelinayotgan tolalar bor. Hozir Istanbulda To'pqopi degan katta ko'rgazmaxona bor, muzey bor. Shunda shishaning ichida qo'yib qo'ygan ko'rsatishadi. Bizda ham bor edi. Mana bu hozirgi Hasti Imomdagi
kutubxona bo'lgan Mushafi Usmoniy saqlanayotgan joyini Mo'yi Muborak masjidi deyiladi. Rasulullohning muborak sochlari qo'yilgan masjid bo'lgan. Ana shu Mo'yi Muborakka sohib bo'lgan bir xonadon bo'lar ekan. Rasuli Akram alayhisolatu vassalomning sochlari o'shalarda turar ekan. Yilida bir marta bayram kunlari olib chiqishar ekan. Shuni ko'rgan odamlar menga aytishib bergan, oq tuya bo'lar edi. Haligi xonadonning kattasi butun oq kiyim kiyar edi, salla o'rar edi. Keyin bir shisha idishning ichida olib chiqar edi, tuyani ustida turib. Xalqning o'rtasiga kelganda boshiga ko'tarar edi, hamma keyin yig'lab salovat aytib, demak o'sha Mo'yi Muborakni ko'rishar edi deb aytib berganlar. Yani bizni Toshkentimizda ham o'sha nimadan Rasuli Akram alayhisolatu vassalomning muborak sochlaridan bir tola bo'lgan. Rasuli Akram alayhisolatu vassalomning sochlari ana shu tarzda go'zal, chiroyli, u kishi doim yuvib, tarab, moylab, qarab yurar edilar. Oysha onamiz ko'proq o'sha demak sochlarini qarab, taglarini ham tozalab, moylab, yuvib, tarab qo'yar edilar. Sochlariga nihoyatda ehtimom berib yurar edilar.